Onasini yemsa, shunchayam sevamanmi? Manga psixolog kerak, psixolog. Cho'pda davolanmasam bo'lmaydi. Amoni bizda psixolog, monster seksolog, monster rassom, monster alpomish, monster hammasida, monster psixolog. Anaki, haftasiga bir marta dars o'tamiz siz bilan psixolog bo'yicha. Shu popishga shapatlash kerak. Kalishni olish kerak lekin mollar biqa kelsa, kuydirib kelgandan keyin popishiga kalish bilan uradi yo kapkir qizdirib bosadi. Mayli, siznikini achitmaymiz, kuydirmaymiz, boshqa qilmaymiz, popishga shu kalish bilan uramiz, 42 razmerda kalish bilan. Anaki, bu popishdagi bu sevgi miyaga beryapti. Miyaga beryapti. Ko'rdingizmi? Popishni davolasak birinchi, miya o'z holida riski joyiga keladi. Shuning uchun direktga yozing, bir kunda shartnoma qilamiz, har hafta payshanba kuni dars o'tamiz, popishni shapatlaymiz. Keyin popishdagi sevgi miyadan ham tark etadi. To'ylar muborak. Monitor psixolog.